Alaykum. Va alaykum assalom. Voy, kim bu shirin qizcha? Isming nima? Aisha. Buncha shirinsan, shirinlik yeysanmi? A, Aisha, senga shokolad beraymi? Yeysanmi? Mana. Voy jonim meni. Aisha, qizim. Assalomu Va alaykum. alaykum assalom. Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Aisha, qizim, yaxshimisan? Shu yerdamiding? Yur, ketdik. Yura qol. O'g'lim, sen otangni hayotiga aralashma. Dada, Men o'zimga nima yoqsa, shuni qilaman. Dada, men aralashayotganim yo'q. Men o'g'il bola bo'lib turib, onamni qiynashlariga qarab turolmayman. O'tib ketadi. O'ziga kelib qoladi. O'zi shunga aybdor. Uyga qaytasizmi? Hozircha uyga qaytish niyatim yo'q. Xo'p, o'zi qayerda yashayapsiz? O'zimga uy olganman. O'sha yerda. Bir o'zim mazza qilib yashayapman. Aniq bir o'zingizmi? Hı? Ha? Kel. Yashang, qizim. Dadajon, ko'k choy damladim. Yaxshi qilibsiz. Baraka toping, qizim. Qudam yaxshilarmi? Ha, rahmat, yaxshi hammaligi. Ha, yaxshi bo'lsin. Rahmat. Farhod aka. Dada, ketdik. Qizim. Dada deyaptimi? Dada, ketdik. Hozir. Tushunmadim. Bu qiz kim?